Amerika'da hozir Shohjahon do'stim mana shu yerda. Hozir bittagina narsa Florida nomerini bekor ko'rsatmayapmiz. U yerda suv toshqinlari bo'lmoqda-da. Shu suv toshqinlari. Endi hammaga xudo yaxshiliklarni nasib etsin. Endi siz nima deb o'ylaysiz? Mana bir ikki og'iz fikringiz ayting. Floridada yashab turgan o'zbeklarga. Suv balosi, o't balosi. Xudo asrasin. Xudo asrasin deydi, suv balosi. Shunday, shunday. Shohjahon tabiat ofati. Tabiat ofatida endi bu, to'g'rimi? Bu mana bu to'lib ketdi, hamma suv toshib, boyagi to'fonlar issiq suv bitta bo'ladi-da, boyagi okeanni suvi aylanadi-da. Endi siz nima deysiz anoni haqida, nima edi? Bu yoqda musiqa bor-da. Authorization bo'lib qoladi. Xavfsiz joylarda yashash. Authorization bo'lib qoladi. Musiqa bor bu yerda. Sal narroqqa yuring. Unga biroz gaplashaylik shu yerda. Masalan, siz o'zingizni kiyganingiz qanday? Qanday anov bo'lgan masalan, Amerika kiyganingiz haqida, yo'l yuruv haqida gapiring ozgina. Amerika kelish qiyinchiliklari. Ha. Men Amerika kelish mashaqqatimi? Ha. Xudo nasib qilaman, hech gap emas. Eng muhimi birinchi navbatda yaxshi niyat. Moshinlar ham yaqin hozir bosib ketdi asal qor. Moshinlar ham yaqin. Yaxshi niyat qilish kerak. Masalan, o'qishga, masalan, bolalar hozir o'qishga kiraman deyapti-da, oliy o'quv yurtlarini tugataman deydi. Siz ularga qanday tavsiya berasiz masalan? Amerikadagimi yo O'zbekistondagimi farqi yo'q. Masalan, o'zbek tilida suhbatlashadiganlar bor-ku, biz ham videomiz ko'ramiz. Harakat qilib ko'rish kerak. Eng muhimi ingliz tilini o'rganish kerak. Ingliz tilini Google'da xohlagancha millionta ma'lumotni qilib yopdi-da. Izlab ko'rish kerak. Test tizimi. Qaysi universitetga qanday topshirsa bo'ladi? Topshirsa bo'ladi. O'zining talablari, requirementlari masalan, javob beradigan darajada qilib tayyorlanadi. To'ppa to'g'ri. Masalan, yuridik universitetga kirmoqchi bola nima deb masalan berasiz? Mana bu yoqqa keling, mana bu yoqda. Aravacha olingan. Bozorlikka aravacha, davay. Hay. Mana xolalar ham bozorlik qilyapti mana. Amerikadagi eng katta supermarket tarmog'i. Supermarket. Hamma yoqda Alyaskada ham bor-da bu. Alyaskada ham bor. Shunday, shunday. Siz bozorlik qilasiz bugun. Premierni bir 500 dollarlik, 500 dollarlarga bozorlik qilasiz-ku. Jamcha vahmalik emas sizlar, to'g'ri. O'rtacha. O'sha o'qish haqida ayting, masalan, yuridik universitetga imtihon topshiryapti bola. Qiziqishi baland, nima deysiz? Masalan, qaysi fanlardan tayyorlanasiz? Siz nima fanlardan tayyorlangansiz? Bizning vaqtimiz juda chalkash vaziyatlar bo'lib ketgan, ona tili. Men o'zim fransuz tili o'qib kirganman. Fransuz tili tarix bo'lgan. 3-chi blok fransuz tili edi. Tarix bo'lgan 3-chi blok. Tarixmi? Tarixda 1-chi blokda tayyorlanganman. O'zi aslida 1-chi blok edi. 2 oy qolganda o'zgarib ketdi. 2 oy qolganda o'zgarib ketgan. Keyin nima bo'ldi? Keyin Xudoga tavakkal qilib topshirib yubordik. O'qishga kirib ketdik. Keyin birinchi blogi nima bo'lgan? Birinchi blog ona tili. Ona tili bo'lib qoladi-da o'sha yerda. Blog til bo'ldi, ingliz tili, fransuz tili, biroq chet tili, xorijiy til. Uchinchi blog tarix bo'lgan. Ona tilini ingliz tili, fransuz tilidan o'qib yaxshi, tarixim zo'r chiqqan. Mana ko'rganingizdek Shohjahon shokoladlar bozoriga keldi va mana shu shokoladlarni olyapti, bir 20 30 ta shokolad olmoqchi. Chunki buni juda ham foydali tomoni bor, bo'sh vaqtida shokolad yeydi. Do'stlariga beradi, yoki qo'shnilariga, yoki tanishlariga, kimlagadir beradi. Trenirovkadan keyin shokolad yesa ham foydali bo'lishi mumkin, qanchadir miqdorda, lekin ko'p yemaydi. Bu shirinligi ortib ketsa yomon bo'ladi. Shuning uchun yaxshi sifatli shokoladlardan ko'p-ko'p olyapti. Asosan Shohjahon o'sha boshidan kechirgan qiyinchiliklarni mana shu Amerikaga kelib sal unutgandek bo'lyapti, chunki Shohjahonda hamma niyatlari, orzu umidlari oshganga o'xshab ko'rinyapti. Chunki bu yerda o'qishni tugatdi, yaxshi o'qidi va mana darslarga normalni qatnashdi va o'zining yutuqlariga erishdi. Hozirgi paytda mana bu huquq bo'yicha qayerdadir malaka oshirmoqchi bo'lib, ishlamoqchi bo'lib yuribdi. Bu haqda keyingi videoda biz o'z fikrimiz, mulohazalarimiz bu Shohjahon bilan bo'lishamiz. Agar sizga qandaydir fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirib qo'ysangiz zo'r bo'ladi. Mana. O'qishga kirishdagi qiyinchiliklari haqida endi gaplashamiz mana. Amerikani mana shunaqa vafli, shokoladli vaflilari ham mazali ekan. Men o'ylaydim, boyagidek gemoglobini ko'p, GMO ko'p, uyoq-buyoq. Shohjahon bu nima deb o'ylaysiz bu haqda? Shirin, yaxshi. Mazali. Hozir endi kimdir telefon qilyapti. Ajoyib shokolad.
juda mazali. Shohjahonda men hozir uyga mehmonga taklif qildim, uyga kelyapti hozir. Mana. Shohjahon nima? Mana. O'sha o'qishga topshirish jarayonlari abituriyentlik paytidan ozroq aytib beringchi. Qiyinchilik davri bo'lgan-ku. Abituriyent vaqti qiyin bo'lgan aka. Ha, nima bo'lgan? Kuniga 4 soat, 3 soat uxlab, kami 15-16 soat o'qish bo'lganda. Yoki masalan kechasi bilan necha, masalan, ayni vaqt bo'lardi, soat 11 dan masalan 1 gacha, 2 gacha uyqu, qolgan vaqt o'qish. Shunaqa. Suv ichasmi? Suv. Ching-ching. Men hozir Shohjahon uyga taklif qildim. Mehmonga keldi. Mana. Shokoladdan olgan sneakers. Amerikada ishlab chiqarilgan. Ajoyib. Mana shu sneakersni ham Amerikaga kelib yirish usuli ham har kimga nasib qilmaganda. Shohjahon endi mana bu yerga ozgina gung to'kdik. Mana bu o'tlarni, mana bu yerlarni anov qilyapmiz-da endi xafa bo'lmaysiz. Mana bu uyimiz. Xaritada ovoz beryapsiz. Ha, men bizdan ovoz berish huquqimiz yo'q, lekin o'sha o'zi mana bu yerda bir ikkita bu uy katta, lekin 3 ta 4 ta oila turadi-da. Uyni ichini ham ko'rib, abzor qilib ko'rsatish kerak-da. Ha, ko'rsatamiz hali keyingi videolarda. Siz masalan o'sha abituriyentlik davri haqida gapiring, qanday qiyinchiliklar paydo bo'ldi? Masalan 16 soat uxlamay yurgansiz, dars qilgansiz faqat, to'g'rimi? Yo, u vaqtdagi masalan odamda shunaqa nima bo'ladi? Biror bir oliy maqsadingiz bo'lgandan keyin, shu oliy maqsadga erisha olmaslik qo'rquvi bo'lsa, shu narsadan masalan qo'rqasiz-ku, masalan shu narsaga erisha olmay qolsam nima bo'ladi? Yoki kelajagim, taqdirim, vaqtim, harakat qilganlarim shu narsadagi qo'rquvni realni his qilsangiz, shunaqa kuch keladi, siz kelayotgan uyqular yoki kelayotgan boshqa to'siqlar hech qanaqa sizga muammo bo'lmaydi-ku. Shunaqa darajada o'qib, o'rganib, maqsadingiz tomon harakat qilasiz. Maqsad aniq bo'lsa, nimaga erishsangiz, qat'iy yetib borishingizni bilsangiz, his qilsangiz, shunga qarab harakat qilsa bo'ladi. Bo'lgan lubbay maqsadingizga, xohlagan narsaga harakat qilish kerak. Niyatni, maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Allohdan chin qalbdan so'rash kerak. Nasib bo'lsa yaxshi bo'ladi aka. O'sha birinchi o'sha o'qishga topshirayotgan paytingizda qanday masalan qiyinchiliklar bo'lgan? Masalan, bir yil, birinchi yil kirganmisiz yo ikkinchi yilmi, biron yil yiqilganmisiz? Men bir yil umuman yiqilmaganman. Yiqilmagan. Ha, lekin masalan, tarixdan men olimpiada, bilimlar bellashuvi maktab payti 5-6 sinfdan boshlab qatnashib yurganman-da. U mashina qarang. Shunaqa 40 toy mashinalarim bor-da endi bu yerda. Shunaqa bu yerda. Mashinalarning ovozini shunaqa chiqarib yursa, bular mazza qiladi. Ha, atinglar-a. Endi hozir o'sha siz aytingda u birinchi yil yiqilmadingiz, lekin o'qishga kirdingiz siraz, ha? Bittada kirganman. Bittada siraz o'tib ketdi. Lekin masalan, olimpiadalarga yoki bilimlar bellashuviga qatnashib yurib, tarix fanidan masalan, qaysi vaqtda tumandan yiqilganman, qaysi vaqtda viloyatdan, qaysi vaqtda respublikaga chiqib, shunaqa holatlar bo'lgan, lekin shundagi yiqilganda o'zi xuddi o'qishdan yiqilgandagi nimani berganda, hissiyotni, tuyg'uni berdi. Ha, o'sha olimpiada davridan o'zi tayyorlanib kelgan ekansiz-da. Shuni alamidan. Birinchi o'rinda olgansiz bu yerda, nechinchi o'rinda olgansiz? 9 sinf vaqtim birinchi o'rinda olganman. Tarix fanidan viloyat olimpiadasida. Samarqand viloyati. Ha, Samarqand viloyati. O'sha paytgacha bo'lardi o'zi faqat. 9 sinf paytida tarix. Gap yo'q. Hokim endi hokim bo'lamizmi, kimdir o'sha yerda tashkilotchilar pul berganmi, nima sovg'alar bergan? Ha. Ilmni masalan qo'llab-quvvatlagancha. Umuman imtihonsiz, imtiyoz tarzda qabul qilinish. U ana litsiyaga imtiyoz hokim bo'lamiz, shunaqa imtiyoz bergan ekan. Litsiyaga kirish juda bir qiyin narsa edi. Qiyin edi. Kim edi endi o'sha payt hokim bo'l? Eslolmaysiz. Vaqtda hokimlar har yili o'zgaryapti. O'zgar, bir yilda 5-6 marta o'zgaryapti. Shunday, shunday aka. Lekin hozir endi mana hozir paytlarda menchu yaxshi. Amerikada ko'z aka, eng zo'ri Amerikani yaxshi havo, tabiatini qarang, vabshe. Bizning mahalla mana shunday, qarang, dahshat bu. Hamma uyda ko'ryapsizlarmi, ovoz berish uchun Tramp bilan anoni qo'yib qo'ygan. Siyosiy jarayonlar ketyapti, hamma ketgan uchun. Stresslarga uchun. Kimga ovoz berishdi bilmay, kimga ovoz berishdi bilmay bosh qotib qolgan. Juda qizin ketyapti. Har bir odam aktiv qatnashadi, vabshe. Vabshe anu ajdarholar o'tib ketdi-ku. Ajdarho tomonga yuraylik endi, yuringchi. Amerikaning eng zo'r tizimi, eng zo'r sistemasi aka, pochta tizimi, qarang. Pochta tizimi, har bir uyda uyda pochta qutisi bor-da. Haqiqatda mana. Eng chekka qishloq joyimi. Chekka qishloqlar.
Ki mana bunaqa mana bunaqasi anovi ham bor, vodopad. Suv chiqardi bitta. Bitta yong'in bo'lganda suv chiqarib beradi. Shu yerdan-a? Ha, men bu yoqqa o'tib olayin. Endi mana o'sha jarayonlar bo'ldi, imtihonlarga kirdingiz, yurdik universitetga. Qayerda imtihon topshirgansiz masalan? Katta bir stadiondamidi, qayerda? Toshkentda edi. Yo, Samarqandda topshirganman. Samarqand o'zida ham imkon bor topshirish. Viloyatlar kesimlarga bo'linib ketdi. Shunaqa bo'lgan. Universitet vaqti ham zo'r bo'lgan ekan. Universitetda ham Zukko Yurist degan loyihaga asos solganman. Xuddi zakovatga o'xshagan. Zukko Yurist o'zi asos solgan. Ha, o'zim asos solib, loyihani kengaytirib, universitet respublika miqyosigacha litseyda, maktabda, Timur Beklar maktabida, Timur Beklar maktabida hamma yerda o'tkazish harakat qilganmiz. Loyihani bolalar talab bo'lgan, o'tkazish shu yerda talab bo'lgan, albatta ilm uchun kimdir harakat qilish kerak-da, qo'shish kerak, nimadir savol, Zukko tanlov. Sovg'alar qo'yish kerak yo'q. Sovg'alar yaxshi, nimalar bo'lgan? Universitetda yaxshi qo'llab qo'yatlar. Hozir ham davom etyapti loyiha. Hozir ham davom etib yotibdi. U ajdarholarni qarang. 25-oktyabr Amerikada Halloween kuni bo'ladi. Halloween kuni. Halloweenga shunaqa qilib qo'ygan-a, qarang. Katta ajdarho yozib qo'yibdi-ku bular. Ajdarholar mamlakatimi deyman-a bu. Endi masalan, hozir siz yuridik sohada nimalar o'zgartirilishi kerak deb o'ylaysiz? Masalan, O'zbekistonda qandaydir qo'shimchalar kiritilishi kerak, nima qilish kerak? Endi Amerikani huquq tizimiga qarab agar qiyoslab solishtirsa, O'zbekistonda ancha islohotlar qilish kerak. Iqtisodiyot bo'yicha, huquq sohasi bo'yicha iqtisodiy huquq islohotlar. Demoqchi bo'lgan bitta o'z huquqni ham yo'nalishadi-ku, iqtisodiy huquq yo bo'lmasa, uy oldi sotishidagi huquq boyagi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasa pul muomalasidagi yoki qonunlar davlat huquqi. Aka, qonunlar yaxshi. Qonunlar yaxshi qabul qilingan. To'g'ri, qonunlar yaxshi qabul qilingan, lekin uni amaliyotda ishlashini ham ta'minlash kerak.